Mashina silkinishini qarang. Mashina silkinishini qarang. Buzuq yo'lni qarang. Bu Nishon Gres yo'lining orasida yo'l. Mana shu yerda ozroq yo'l yana chiroyli, bir 100 metr yana koshlandi. Mana buzuq yo'llar. Ko'ryapsizlar, Nishon Gres yo'lida atrofida. Mana buzuq yo'llar. Yana 500 metr chiroyli yo'l, yana buzuq yo'l. Mana 500 metr yana chiroyli yo'l. Yana mana buzuq yo'l boshlandi. Mana aka. Ko'ryapsizlar, shu birinchi darajali yo'lmish. Soliq xalq shunga to'layapti.